avgust kuni soat 11:30 Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Almaty Bishkek Toshkent shahri Sabz Termiz avtomobil yo'lining 996-kilometrida Toshkent Samarqand yo'nalishida Samarqand viloyati Samarqand shahri Kulolon mahallasida yashovchi Rahmatov o'ziga tegishli Nexia rusumli avtotransport vositasini boshqarib ketayotib, rul boshqaruvini yo'qotishi natijasida yo'lning o'ng tomonidagi temir beton to'siqqa urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada avtomashinada yong'in chiqib, qisqa muddatda avtotransport vositasi olov bilan qoplandi. Avtomashina salonida bo'lgan Rahmatovning turmush o'rtog'i har qancha chiqishga urinmasin, olov ichida qolib, 100% kuyishi natijasida qaya joyda vafot etgan. Haydovchi Rahmatov ham yo'l transport hodisasi oqibatida tan jarohati olib, bu dunyodan ko'z yumdi. Hodisa joyini ko'zdan kechirish jarayonida esa bir jihat barchaning hayratiga sabab bo'ldi. Butunlay yonib kulga aylangan mashina ichida Qur'oni Karim kitobi butunligicha saqlanib qolingan. Kitob avtomashinaning yukxonasida bo'lgan. Yukxonadagi barcha buyumlar esa yonib kulga aylangan.